Tushumingni bermaganing uchun mana. Oyi, men uchrashuvga ketdim. Issiqda egar qizib ketibdi, nima balo? Nig'mat aka, yana baloningizni teshib qo'ydingizmi? Ha, teshildi. Lekin barshinalarni olib kelib qo'ydim. Jahon standartlariga ham javob berar ekan. Yamalarni ko'rdim demas ekan. Yumshoq o'tib ketar ekan. E, zo'r bo'pti-da Nig'mat aka, veligimni tashlab ketyapman, uchrashuvga ketyapti o'dim. Voy. Tagingda mashina yuqorida okalaring krisha, нормальный krisha. Men esa oddiy bo'laman, ketib do'stlarim sovg'a qildi yangi lijam, ajoyib lijam, подарок из Парижа. Endi men ham piyoda emasman, ertaga yangi Maxim keladi. Oydan Moskvadan boradi, lekin bir muammo tug'iladi, qoidani bilmaman. To'xtab turing, mana shu egar chiqarib olay. Otdan tushsangiz ham egardan tushmas ekansiz a. Voy, yomg'ir yog'yapti, panaga o'taylik. Ko'zim achishyaptimi? Sochingiz yomg'irda ko'pirib ketdi. Gelim tugavdida shampun surtuvdim o'rniga. G'irt qo'yag'i bola ekansiz.